Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli va aziz obunachilar, Xonqiz uz YouTube kanalini kuzatuvchilari. Juda ham katta dolzarb muammoga, mana shu ko'rib turgan stolbaga bag'ishlangan video emas bu, sizlar o'ylagandaqa. Yana bir bor ta'kidlab o'taman. Bizga kelib tushgan kommentariyalardagi, izohlardagi fikrlardan kelib chiqib, Qo'rg'on tepani qaynab chiqqan joyidan komfort sharoitli ham oqova suvi, ham ichimlik suvi, hamda elektr ta'minoti juda ham yaxshi bo'lgan joylardan, sotiladigan hovli joylardan sizlar uchun maxsus video tayyorlaganmiz. Ushbu videoni oxirigacha ko'rib, albatta like tugmasini bosib, izohlarda o'z fikr munosabatingizni yozib qoldirishingizni iltimos qilib so'rab qolamiz. Mana o'sha stolbalar yangi qo'yilgan Qo'rg'ontepa maydon Yangariq mahallasidan hovli joy sotiladi. Marhamat oxirigacha ko'ring. Hovli joyda qurilishi, uy joyda holati, necha sotiqdan iborat, narx-navosi, barcha-barchasi to'g'risida batafsil suhbatlashamiz. Marhamat, ketdik. Xo'p, chegarasi xuddi mana shu binoni mana shu joygacha bo'lgan hududda joylashgan. Demak, mana shu bino o'sha sotiladigan hovli joyini, hovlisi, uyi qurilgan binosi hisoblanadi. Ko'ryapsizlar, yaxshi paxsa qilib, paxsa devor bilan urilgan va sesmalari, poyezdlar, sesma poyezdlar quyilgan. Tomi yopilgan, kattagina hovli joy sifatida kalodislar, mana ichimlik suvi kalodisi ichida shotchigi bilan hamma sharoitga ega bo'lgan hovli joy sotiladi. Faqatgina darvozani qo'yib, ichkaridagi ozgina ta'mirini boshlab, o'zingizga moslab, chiroyli qilib kelib yashashingiz mumkin xolos. Marhamat, ketdik. Xo'p. Hovli joyda ancha baland qurilgan devorlarni ko'ryapsizlar. Va eng yoqadigan, sizlar uchun yoqadigan tarafi mana ichimlik suvi, agar nariyoqdan o'chirib qo'yilmagan bo'lsa, chiqadi. Nari kalodistdan o'chirilgan ekan. Bo'shda shotchi bor, shotchidan ham yoqasiz, battadan ham yoqasiz, ichimlik suvi kelgan. Va yana ham yoqadigan tarafi mana shu buni yeri. Yeri juda ham unumdor, qorayib turibdi tuprog'i, ko'rib turibsizlar, yerga ishlov berilgan. Bemalol xohlagan ekin turingizni ekib foydalanishingiz mumkin va yana bitta yaxshi tomoni suv, oqova suv muammosi bu yerda muammo emas. Va o'zingizga moslab xohlagan daraxtingizni ekib olishingiz mumkin. Shunday bo'sh yerga ishlov berib, og'darib qo'yilgan xohlagan ekin turingizni, o'zingizga mos bo'lgan ekin turini ekishingiz mumkin bo'ladi. Sotib olganingizdan keyin. Xuddi mana shu joy oxirigacha 7,5 sotiqni tashkil qiladi. 7,5 sotiqlik hovli joy sotiladi. Endi hovli joyini asosiy qismi, ya'ni hovli joyni narxini chiqarishga asos bo'ladigan mana bu binosiga e'tibor bering. Mana bu beton devor, demak, keyingi qo'shni bilan devor hisoblanadi, ajratib turadi. Mana 3 qator beton bilan devor qilib urilgan. Tepasini yana ham baland qilib olishingiz mumkin. Binoni asosiy qo'shni tarafdagi binosi bilan ajratib turadi. Tomiga tom suvog'i bo'lgan, xudo xohlasa, faqatgina kelib pol patologini bitirasiz, devorini shunday pardoz andoz ishlarini yakuniga yetkazasiz, kelib yashashingiz mumkin. Binoni ochiq ayvoni, uzungina ochiq ayvondan iborat va bu yer anchagina balandgina, to'y hasham, qanaqadir marosim qiladigan bo'lsangiz ham juda ham mos ochiq ayvon. Ehtimol siz ya ochiq ayvon yoqmasligi mumkin, yopiq ayvon qilib qo'yadigan bo'lsangiz, yana ikkita katta zal xona bo'ladi. Xonalarini bir boshdan tushuntiradigan bo'lsak, shunday kelsak, kiril harfidagi gesimon qilib qurilgan, gesimon qilib qurilgan. Birinchi xonasi mana bu mehmonxonasi, anchayin katta, uzun qilib qurilgan. Demak, bitta eshik o'rni, ikkita romni o'rni tashlab ketilgan. Ko'ryapsizlar, anchagina uzungina xona va keyingi xonasi, ehtimol siz yotoqxona qilishingiz mumkin yoki boshqa maqsadda ham yana foydalanishingiz mumkin. Bu ham kattagina xona va tashqarida derazasi yo'q. Mana shu xona, xonaning holati
pol patologini qilsiz va devorini pardozlarini beradigan bo'lsangiz, elektr montajda qilasiz, marhamat, yashayverasiz va yana bitta mana xona. Buni ham spalni qilishingiz mumkin yoki detski xona qilishingiz mumkin. Yana bitta xona, buni holati. Yana bitta xonadan iborat. Demak, 1 2 3 4 ta xonasi bor. 4 ta xonani bittasi katta mehmonxona va undan tashqari mana shu tashqi ayvon hisoblanadi. Betonlari ancha mustahkam. Ko'rib turibsizlar, sifatli qilib poydevori qurilgan. Poydevori baquvvat bo'lgan. Poydevori sifatli qilingan ish o'sha bino oxirgacha turishini ko'pchilik ota-bobomiz ham ta'kidlab kelgan. Mana seysma poyislar ham quyilgan ekan va orasiga temirlardan, armaturalardan shunday svyazka qilingan. Zar devorlari mana urilgan paxsadan va tomini ko'ryapsizlar, qamish bilan yopib turib, ustiga loy bosilgan, tom suvoq qilingan. Endi faqatgina kelasiz u pol patologini qilasiz, polini to'g'rilaysiz, patologini to'g'rilaysiz, devorini pardozlashlarni olib borasiz va mana shu kenggina, kattagina hovli sizniki bo'lishi mumkin. Albatta, mana shu hovli joy sizga yoqqan bo'lsa ham, yoqmagan bo'lsa ham, bitta like tugmasini bosib, yaqinlarga yo'llab qo'yishni, yaqinlarga jo'natib qo'yishni unutmanglar. Ayniqsa musofirdagi birodarlarimiz uchun pul saqlab turishni eng yaxshi yo'li turar joy hisoblanadi. Borgan sari hamma narsaning narxi pastlashi mumkin, lekin turar joyning narxi pastlamaydi, borgan sari balandlab boradi. Shuning uchun men tavsiya qilgan bo'lardim, yaqinlarga siz ham tavsiya qilib jo'natib qo'ying. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani, Qo'rg'ontepa qishlog'i, maydon Yangariq ko'chasida 7,5 sotixlik hovli joy, hovlini ko'ryapsizlar holatini, tomi yopilgan. Demek pol patologi va devori qolgan xolos. Xuddi o'sha hovli joy sotiladi. Marhamat. Xo'p, mana shu ajoyib jannat makon yurtdagi Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Qo'rg'ontepa qishlog'i maydon mahallasi Yangariq ko'chasidagi sotiladigan hovli joy, ya'ni 7,5 sotixlik va ko'rib turganingizdek chiroyli qilib qurib, bitkazib, tiklab qo'yilgan, tomi yopib qo'yilgan hovli joyni narx-navosi qanday deb o'ylaysiz? Bu to'g'risida albatta izohlarda yozib qoldiring va sizga hozir bu joyni egasi qo'ygan narxni men yetkazib beryapman xolos. Egasi qo'ygan narx 20,000 AQSh dollari. Albatta kami bor, telefon qilinglar, bemalol qo'ng'iroq qilib so'ranglar. Kami bor, kamita berilishi mumkin. Bozorini bersin deb yozib qo'yinglar. Sizga suti zaril bo'lmasa yoki hovli joy zaril bo'lmasa ham bemalol qo'ng'iroq qilib, narx-navosini bilib yaqinlarga ulashib qo'yishingiz mumkin. Ushbu videoni ko'pchilik ko'rishi uchun like va izohlarda gumbir hasr qilib portlatib tashlashimiz kerak birodarlar. Yangi videolarni mincha kam qo'yyapsiz, Jahongir deysizlar. Video qo'yilgan sari kamroq promotor bo'lyapti. 40 mingta obunachini bittalab yiqqanmiz. Hurmatli aziz obunachi, siz ushbu videoni bitta guruhga tarqatsangiz, guruhdagilar ning 10 donasi 10 ta guruhga tarqatsa, Telegram mi, WhatsApp guruhmi, Facebook kanallari bo'ladimi? Mana shu kanalimiz rivoji uchun qo'shgan katta hissangiz bo'ladi. Albatta, agar mabodo sizda ham sotiladigan sotixlar bo'lsa yoki sotiladigan hovli joylar bo'lsa yoki sotiladigan nimadir bo'lsa, qo'ymi, molmi, nima narsa bo'lsa ham bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Xonqiz uz YouTube kanali ijodkorlari siz uchun doim xizmatga tayyor. Salomat bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Eng asosiysi musofirdagi birodarlarimizga alohida salomimizni yo'llab qolamiz. Yaratganning panohida bo'linglar, eson-omongina mana shu jannat makon yurtimizga, oilangiz bag'riga, ota-onangiz quchog'iga qaytib kelishlik nasib qilsin. Quyosh ham botyaptikana, qarang. Ancha balandkina ham toza materiallar ishlatilgan ekanda.